Donasi nechi puldan tushyapti? 1 150 000. 1 150 000 dan 10 tada, ha? 13 ta. 13 ta. 38 dan, do'stlar, оптом ga. Haydi, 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 qor. Soni nechta bo'ldi endi? 45 ta. 38 dan, do'stlar. Bitta. Hadi, bitta, bitta bor. Ichkari. Aka. Men 65 million bo'lsa, dedim, Nechtasiga? Ko'tarasiga. Ne? 29 tasiga 65 million bo'lsa, mana, do'stlar. 23 dan tushadi. Mana shundami? Mana buni. O'shanda kashtan. Shunda kashtandi hamroyi 7 million 900 ga ketibdi, do'stlar. Ya'ni qomariga 5,5 milliondan savdo bo'lyapti. Bir joyga 5,5 million. 5,5 milliondan bermayapti. Bir joyga 5,5 dan berilmayapti. Qani, aka, E, bering. Ketdi. Bering. Va Hamdam aka. Bering. Omar aytdim-da. Aka, shu insonlar kimisi bo'ladi? Ahmadullo bo'ladi. Ahmadulla bo'lsa, 65 ga bering. Yo'q, O'zingizga bu pulga ololmaysiz. Berishni 63 ga. Pul sanayapti. Nechta oldingiz hozir? 10 ta 26. 10 ta 26 dan baraka bo'libdi. Necha oylik bular, aka? Egasi biladi, tamom. Siz tekshirib olmadingizmi? 5 oylik qo'chqorlar. Ha, pul sanalyapti. Qayerga ketdi endi, aka? Chiroqchiga. Chiroqchi Safar tog'ani. Assalomu alaykum. Qanday? Nechi pul bo'ldi? 3 28 dan aytilishimi? Nechta soni? Nechta, aka? 35 ta. Mana. Hop, bir kalla berib yotqizib qo'yadi hozir.